Man Hasan. Man Nozanin va biza yaqinda Ispaniyaga Ispaniyaga ko'chib keldik. Obunachilarimizni 99%ni qanday qilib Ispaniyaga kelsam bo'ladi degan savol qiziqtiradi. Bugun biz sizga Ispaniyaga qanday kelganimizni aytib bermoqchimiz. Birinchi qadamimiz bu Shengen vizasini olishimiz bo'ldi. Ispaniya Shengen ittifoqiga qo'shilganligi sababli Ispaniyaga kelishingiz uchun sizga Shengen davlatlarini любой xil turi o'qish yoki ishchi, turizm vizasini olib, bemalol Ispaniya hududiga kirib kelsangiz bo'ladi. Ikkinchi qadamimiz Ispaniyani qaysi shahrida yashashni tanlashimiz bo'ldi. Biza Torrevieja shahrini tanladik. Bu shaharni tanlaganimizdan sabab mani ishim shu shaharlar bilan, Alicante bilan bog'liq bo'lganligi uchun shu shaharni tanladik. Va bu yerda atrof Suv, suv, dengiz. Dengiz. Bu ham Mazza. katta rol o'ynadi shahar tanlashimizda. Hammaga har xil bo'lishi mumkin. Kimdir ishi Barselonada, kimdir ishi Madridda, kimdir ishi Valensiyada bo'lishi mumkin. O'shaning uchun hammaga bu individual. Uchinchi qadam bu kvartira tanlash bo'ldi. Uning uchun bizaga realtorlar yordam berishdi. Oldindan Telegramdan, Facebookdan, Valensiyadan, Alicantedan va boshqa shaharlarni Telegram profillarini qidirib, Telegram gruppalar topdik. Qayerda rus tilida gaplashayotgan Realtorlar, realtorlar bor borligini topdik. Borligini topdik. Ular bilan gaplashdik. Ular rasmlarni ko'rsatishdi. Yoqqan kvartiraga borib videolar olishdi. Videoga telefon ham telefon qilib kvartirani ko'rsatishdi. Да. И kvartira yoqqandan keyin biza oldindan to'lovini qilib, mana shu kvartirani bron qilib, to'g'ri kvartiraga keldik. To'rtinchi qadam bu propiska olish bo'ldi. Ispaniyadan propiska olish bu juda muhim narsa. Propiska olganingizdan keyin sizga bepul meditsina va ta'lim yo'llari ochiladi. So'nggi beshinchi qadam, biza hozir shu qadamda biza bu hujjat olish. Bilasizlar, begona davlatda siz hujjatsiz umuman hech kimsiz. Va Ispaniyaga kelishimizdan asosiy sabablaridan biri bu Ispaniya hozir ko'pchilikka oson hujjat qilib beryapti. Hozirda biza ВНЖ olish etapida biza. To'g'ri, shu Ispaniya hozir ancha osonlashtirgan viza olish va rezidensiya olish bo'yicha. Hozir данный момент Ispaniya 3 yillik ID karta beryapti, rezidensiya beryapti. 3 yil yashaganingizdan keyin, soliqlar to'laganingizdan keyin sizga 2 yilga yana uzaytirib berishadi. To'liq 5 yil yashaganingizdan keyin sizga 5 yillik rezidensiya berishadi. 10 yil yashagandan keyin Ispaniya fuqaroligini olish imkoniyati ochiladi sizga. Keyingi videoda nima uchun aynan Ispaniyani tanlaganimizni aytib beramiz.